Shahzoda kelin liboslari jamoasi bo'lsa bo'lsin, shu kelinlarima bo'lsin deb yangilik etishdan charchamay turibdi. 50% скидка dan tashqari, kelinlar uchun agar kelin ko'ylakni shu yerdan band qilsangiz, 3 причёска, 3 makiyaj tekinga taqdim qiladi xohlagan go'zallik saloningizdan. Bundan tashqari esa yana bitta yangiligimiz bor. Uni borib ko'rsatmasam bo'lmaydi. Ketdik. Shahzoda kelin liboslaridan mana shunday kosmetikalarni xarid qilsangiz, ich kiyimlaringizni xarid qilsangiz, kelin набор, ya'ni mana shunday kelin yoki kuyov bola набор dan bittasi бесплатный taqdim etiladi. Aytib qo'yaman, sharti ham kelin ko'ylak olasiz, ham shunday kosmetika tanlab olasiz. Keyin mana shunday набор lardan bittasiga ega bo'lasiz. Bu бесплатный taqdim etiladi. Meni bu videoyimni to'yi bo'lajak qizlarga yuborib qo'yinglar. Ham подписаться tugmasini bosib qo'yinglar, sababi kelishdan oldin подписаться tugmasi tekshirib olinadi.